Uxladimi? Qo'yib yuborma. Tezroq, uning qudrati cheksiz. Barker, eshitaman? Yaqin kel. Mahkam ushla. Kuchimiz yetmaydi. Namuncha kuchli bo'lmasa, ko'proq ovora bo'lamiz deb o'ylagandim. Bu kimning rejasi edi? Bor kuching shumidi? Kamora qayerda? Mening qizim. Shini buyinga ayt. Qani u? U azob chekyapti. Ayni muddao. U qayg'uda. Shunaqa hayvon ham qayg'uni bilarkanmi? Kamora endi yo'q. Nima? Nima? Barmirga olib ketibdi. Va ruh toshi bilan yolg'iz qaytibdi. Endi u yo'q. Hey, Quill, sen tinchlanib ol, tushundingmi? G'azabingga erk berma, yana ozgina sabr qil. Kamora tirik deb ayt. Mesh qorin, uni o'ldirmadim deb ayt. Majbur bo'ldim. Ishonmayman. Senga ishonmayman. Sen aldayapsan. To'xta, to'xta bo'ldi. Yana ozgina. Bo'ldi. Ozgina yordam. Ana xolos.